Endigi mavzuyimizda kolumnimiz, ya'ni kolumnlarni qanaqa qilib o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni o'zgartirish deganimda alignmentini, orderini yoki offsetini nazarda tutmoqman. Demak, bularning hammasini biz flexbox grid system orqali o'zgartiramiz. Bu bootstrap o'zining ichida biz classlar orqali o'zgartira olamiz. Agar eslasangiz, CSSda flexbox mavzusini o'tgan edik, ya'ni shu CSSda flexbox propertylarni berish orqali biz demak umumiy kontentimizni shu alignmentlarni o'zgartirardik. Endi xuddi shuni biz bootstrapda o'zgartirishni o'rganamiz, ya'ni classlar orqali. Bu yerda umumiy dokumentatsiyasi berilgan. Bularni o'qib chiqishingizni tavsiya qilardim. Mana hammasiga example berib o'tilgan, ya'ni misollar. Bularni asosiylarini ushbu darsimizda ko'ramiz. Demak, birinchi konteyner ochamiz. Konteyner ichida row joylashadi. Row ichida call. Call ichida bitta h1 yozib, uning ichiga column tekstini kiritamiz. Mana. Hop, endi biz birinchi ko'radiganimiz sizlar bilan vertical alignment. Ya'ni qanaqa qilib shu kolumnlarni ustunlarni vertikaliga joylashtirishimiz mumkin. Shuni ko'ramiz. Demak, ko'rishimizdan oldin biz demak rowga maxsus classlar berib o'tishimiz kerak bo'ladi, sababi vertikalga joylashtirganimizda biz deyarli o'zgarishni sezmaymiz. Bu o'zgarishni sezishimiz uchun birinchi navbatda rowga height berishimiz kerak. Buni CSS orqali beramiz. Ya'ni yoki men style yozib height'iga taxminan 180 piksel berib olaman. Endi row bizga ko'rinishi uchun bunga background color berishimiz kerak. Background color bo'lsa, shu bootstrapni maxsus class orqali beramiz. Bularga ham keyinchalikda to'xtalib o'tamiz. Demak, background color berishimiz uchun bg deb yozamiz, bg keyin chiziqcha, keyin rangimizni nomini beramiz. Misol uchun primary. Buni borderda ham ko'rgan edik. Hop, mana berib oldik. Saqlaymiz. Keyin bu yerda kolumnlar qo'ymaymiz, ketishdi. Mana bundan oldin bularga ham classlar berib chiqishimiz kerak. Hop, bunga background deylik primary beramiz. Otasida ham, ya'ni rowda ham primary da, buni success ga o'zgartiramiz. Success bizda yashil rang, primary bo'lsa ko'k rang. Hop, endi davom etamiz. Bularga ularni ham bir-biridan ajratishimiz uchun border berib olamiz va borderiga qarinlashtirish uchun 3 beramiz. Hop, saqlaymiz. Endi kelinglar tekshirib ko'ramiz. Mana shu holatga keldi. Hop, endi bu mana umumiy default ko'rinishi. Vertical line'da. Endi biz xuddi shuni olib, ya'ni rowdan boshlaymiz. Mana rowimiz. Buni qisqartirib turib, copy qilib, pastga ham qo'yib olamiz. Endi vertical alignmentni, demak, rowga biz class beramiz, ya'ni bootstrap o'zining maxsus classi align items. Keyin misol uchun start, center yoki end berishimiz mumkin. Bu xuddi shu CSS dagi flexbox ga o'xshaydi, ya'ni esingizda bo'lsa, align items berardik va shu start misol uchun center end berib, shu qiymatlariga shu vertikaliga kontentimizni joylashtirardik. Endi xuddi shu narsa bizda bootstrapda. Agar CSS yaxshi bilsangiz, bu deyarli sizga qiyin bo'lmaydi. Demak, kelinglar birinchi start berib ko'ramiz. Mana start saqlayman va tekshiramiz. Mana endi buni bir-biridan ajratishimiz kerak, tepadagini ajratishimiz uchun margin berishimiz kerak. Buni CSS da emas, Bootstrapda bera qolamiz. Bu mavzuga ham chuqurroq to'xtalib o'tamiz keyinchalikda.
Hop, demak biz tepadagiga berishimiz kerak. Margin MB chiziqcha, misol uchun 4 deb yozamiz. Shunda margin bottom 4 bo'ladi. Saqlaymiz. Shunda mana orasida masofa qoldi. Bu bize de row'da mana success bergandik, ya'ni yashil rang column'lar bo'lsa ko'k rangda hosil bo'ldi. Endi buni yana kopya qilamiz. Hop. Bu ham ko'chirib bu yerga berib olamiz. Buni ham qisqartiramiz va shuni kopya qilib yana pastga beramiz. Endi start mas center berib ko'ramiz. Mana center saqlaymiz va tekshiramiz. Mana endi kolumnni o'rtada joylashdi, ya'ni rowni o'rtasida, vertikalga. Endi end beramiz. Saqlaymiz va tekshiramiz. Mana oxirida joylashdi. Demak, bu bizda vertical alignment edi. Endi horizontal alignment ga kelamiz. Buning uchun men yana bitta konteyner ochaman. Endi bu bizda mana konteyner oxiri ekan. Konteyner buning ichida bitta h1 bo'ladi. Bunga demak horizontal alignment. Pastga tushib birinchi row kiritamiz. Keyin column. Keyin h1 column. Mana tayyor bo'ldi. Hop, bunga ham demak, tepada bergan classlarimizni berib chiqamiz, ya'ni background background success, keyin margin bottom tor. Rowga tegishli, keyin columnga doir bo'lganlarni ham kiritib o'tamiz. Columnda background primary, keyin border, border 3. Mana endi buni ko'paytirib olamiz. Mana saqlaymiz. Mana ushbu holatga keldi. Endi bu bizda bizda hozir default ko'rinishda bularni, ya'ni horizontal alignment ko'rishimiz uchun bularni avtoga keltira olishimiz kerak, ya'ni kollarni yoniga baravar qila olamiz. Alt bosib chiziqcha avto. Mana. Demak, horizontal alignmentda o'zi default default ko'rinishda chap tarafdan boshlanadi. Endi kelinglar xuddi shuni qaytadan ko'chirib olib pastga ham qo'yamiz. Endi biz horizontal alignmentda qanaqa klassdan foydalanamiz? Row ichiga justify content start beramiz. Saqlaymiz va tekshirib ko'ramiz. Mana deyarli default ko'rinishi bilan bir xil, chunki leftdan boshlanadi start. Endi buni olib pastga ham qo'yamiz. Endi buni centerga o'zgartiramiz. Center o'z nomi bilan aytib turibdi, ya'ni kolumnlar o'rtada joylashadi, ya'ni rowda. Hop, pastga tushib yana qo'yamiz. Endi end qilamiz. End qiladigan bo'lsak, kolumnlar mana ko'rib turganimizda o'ng tarafdan boshlanadi. Bu ham xuddi shu CSS ga o'xshaydi, agar eslasangizlar, justify content start keyin end centerlar hammasi bor edi. Deyarli farq qilmaydi. Va justify contentda yana boshqa qiymatlar ham mavjud edi, ya'ni eng ko'p ishlatadiganimiz between edi. Shu betweenni ham ko'ramiz. Between qiladigan bo'lsak
mana oralari ochildi kolumimda. Va shuni boshqacha qiymatlari ham mavjud edi. Obuna o'z kopiya qilgan edik. Around va oxirgisini ham yozib qo'ya qolamiz. Evenly saqlaymiz va tekshiramiz. Mana evenly da ko'rinishi, bu around da ko'rinishi, bu bo'lsa space between ko'rinishi. Va har xil turlari mavjud ekan. Tepada yana bitta classimizga qop ketibdi, ya'ni vertical alignmentda har bitta demak columnni o'zini vertical alignmentda shu joylashtirib chiqishimiz ham mumkin, ya'ni rowga bermasdan. Buning uchun demak hop tepaga chiqamiz, bu konteyner tugatdik. Hop. Buni ham qisqartiramiz. Xuddi shuni bu yerga ko'chirib pastga qo'yamiz. Endi bu yerda align items and the optashab kolumnni o'ziga beramiz. Endi kolumnni o'ziga berishimizda bu yerda ham align item center emas, balki boshqa klassdan foydalanamiz. Align self start. Xuddi shuni pastdagilarga berib ko'ramiz. Lekin qiymatlarini o'zgartiramiz. Misol uchun bunikini centerga, bunisini endga saqlaymiz va tekshiramiz. Mana. Birinchisi startda, ikkinchisi center, uchinchisi end. Ya'ni bizga kolumnlarni o'zini ham alignmentini to'g'rilasak bo'ladi, ya'ni vertikalga. Horizontal alignmentda bo'lsa, buni imkoni yo'q. Faqatgina shu umumiy rowga justify content berish orqali horizontal, ya'ni to'g'risiga o'zgartiramiz, shu kolumnlarni joylashtiramiz. Hop, buni ham tugatdik. Endi keyingisini ko'ramiz. Ya'ni keyingisi bizda column wrapping. Buni oldingi darsda ham ozgina ko'rib chiqqan edik. Yana bir chuqurroq to'xtalib o'tamiz. Bunga ham alohida class yaratishimiz kerak. Container row call column. Hop, endi bunga ham yana classni berib o'tamiz. Rowga doir bizda container, keyin mana buni ham ko'chirib columnga qo'yamiz. Hop, endi bundan 3 ta qilib olamiz. Bu yerga call misol uchun 9 yozamiz. Ikkinchisiga call 4 yozamiz va uchinchisiga hop to'g'ri yozadigan bo'lsak 8 yozamiz. Saqlaymiz va tekshirib ko'ramiz. Pastga tushadigan bo'lsak, mana ushbu holatga keldi. Biz oldingi darsimizda ham ko'rgandik, ya'ni bitta qatorga 12 ta kolumn sig'ishini. Agar biz misol uchun birinchi kolumnga 9 qo'yadigan bo'lsak va ikkinchi kolumn 4 bo'ladigan bo'lsa, buni agar qo'shsak 13 bo'lib ketadi. Agar bunda misol uchun hozir 3 qo'yadigan bo'lsak, bu bitta qatorga joylashadi. Agar biz buni bitta ko'p qiladigan bo'lsak ham yoki undan katta qilsak, pastga tushib ketadi. Mana pastga tushib ketadi. Ya'ni bu umumiy, demak, column wrappingga kiradi. Ya'ni buni tushunib o'tishimiz kerak. Hop, bunga ham title berib olamiz. H1 column wrapping. Saqlaymiz va tekshiramiz. Mana. Hop, demak, sizlar bilan 3 ta mavzuni ko'rib chiqdik. Ya'ni shu columnga doir vertical alignment, horizontal alignment va column wrapping. Endi yana bizda 3 ta
shunga doir, ya'ni kolumnga doir mavzu qoldi. Buni keyingi videoda ko'rib chiqamiz.